Assalomu alaykum. 2 yil bo'ldi tilla taqinchoqlarimdan zakot beraman. Bir yili xolamning qiziga va ammamning o'g'illariga bo'lib berdim. Xolamning qizlarining turmush o'rtog'i avtohalokat tufayli vafot etgan. Bolalari hali kichkina. Ammamning 2 o'g'illari bor. Ammam ham vafot etganlar. Bolalari hali balog'at yoshiga yetmagan. Ammamning eri qamoqda. Bolalar hozir xolasining qaramog'ida. Men o'tgan yilgi zakotimni ammamning bolalariga berdim. Bu yilgi zakotimni erim menga bersang dedi. Erimning qarzi bor, ko'proq to'lashga qiynalib yuribdi. Turmush o'rtog'im hozirda o'zining mashinasida haydovchilik qiladi. Endi men o'ylanib qoldim. Zakotimni kimga bersam to'g'ri bo'ladi? Birinchi javob. Bismillahirrohmanirrohim. Ayol kishi zakotini eriga bermaydi. Eriga berishi nojoiz. Assalomu alaykum. Men Ramazon oyiga kirishidan avval hayz siklimni majburiy to'xtatgandim, ya'ni tabletkalar orqali. Hali tabletkalarim tugamadi, ammo oz-ozdan qon kelib qolyapti. Roza tutyapman. Bu makruh emasmi? Ikkinchi javob. Buni shifokor bilan maslahatlashing. Shifokorlar hayz to'xtatadigan tabletka qabul qilayotgan paytda keladigan ajralmalarni hayzdan emas deb bilishadi. Agar hayzdan bo'lmasa, bu istihoza hisoblanib, ro'zalaringizni tutishingiz kerak. Allohu a'lam. Men 4 yildan beri zakot beraman, alhamdulillah. Tilla taqinchoqlarim nisobga yetgan. Har yili tillaning bozor narxi belgilanib berilardi. Bu yil hali ko'rsatilmadi. O'zimizning Farg'ona tilla bozoridan surishtirsam, 380 mingdan 400 minggacha olishayotgan ekan. Shunga 400 mingdan hisobladim. Yaqinda juda qiynalib qolgan, imkoni yo'q bir notanish kelinga zakotimdan deb pul bergan edim. U hozir o'zini ancha eplab olib, ishlayotgan ekan. Qolgan qismini xolamga, onamning opalariga berishim joizmi? Xolam umra safariga ketayaptilar. Boy emaslar, o'g'illari yo'q. Qayin og'alari jo'natishyapti. Yoki umraga ketayotgan odam boy hisoblanadimi? 3-chi javob. Ha, bu yerda bir qancha masala so'ralibdi. Avvalo tillani 85 gramga yetgandan keyin to'rdan biri chiqariladi. Xohlang uni gramda, tilla gramida chiqarib ado etishingiz mumkin yoki o'sha qismini pulga aylantirib, qiymatini pulda berishingiz ham mumkin. Ya'niki 85 gram yoki qancha 85 dan oshiq tilla bo'ladigan bo'lsa, 85 yoki undan oshiq tillani gramda o'lchab turib, gramda 40 dan birini chiqarish ham mumkin. Yoki o'sha 40 dan birini gramini qiymatga aylantirib pulda ado etish ham mumkin. Endi ado etadigan jihatingiz zakotga haqdor bo'lsa beraverasiz. Biz uni aytib o'tirishga imkoniyatimiz yo'q, chunki juda ko'p aytilgan katta mavzu. Ya'ni nisobga ega bo'lmagan insonga berilaveradi. Muhtoj, miskin, qarzdor odamlarga beriladi. Allohu a'lam. Assalomu alaykum. Hozirda o'g'limning ishi yurishmayapti. 5 ta farzandi bor. Men zakot ajratgandim. Shuni o'g'limga bersam bo'ladimi? 4-chi javob. Zakotni kishi o'z o'g'liga bermaydi. Joiz emas. Assalomu alaykum. Bizning O'zbekistonda bitta hovlimiz bor. Turmush o'rtog'im sotib olganlar. Hozir o'sha hovlida bir oila ijarada yashaydi. 500 ming so'm berishadi oyiga. Shu hovlidan zakot berishimiz kerakmi? Agar berishimiz kerak bo'lsa, turmush o'rtog'imga bildirmay zakot chiqarsam bo'ladimi? Yoki ular sotib olganlari uchun ular berishlari shartmi? 5-chi javob. Bu turar joy, maskan kimniki bo'lsa, o'sha zakot chiqaradi. Boshqa odam uni nomidan zakot chiqarmaydi, bekitib ayniqsa. Chunki mulki bor odamni o'ziga zakot chiqarish vojib, o'zi buni ado etsin. 2-chi o'rinda ana shu kelayotgan foydalari yig'ilib nisobga yetgan bo'lsa, foydasidan zakot chiqariladi. Bu maskan tijorat uchun bo'ladigan bo'lsa, o'sha ijaraga qo'yish maqsadida bo'ladigan bo'lsa, zakotini chiqarish kerak. Ijara pulini yig'indisidan chiqariladi. Vallohu a'lam. Assalomu alaykum. 1 mart kuni farzandli bo'lgan edik, ammo bola o'lik tug'ildi. Ramazon ro'zasini qanday tutsam bo'ladi? Nifos qoni tugagandan keyin tutsa bo'ladimi yoki 40 kun o'tishini kutish kerakmi? Homila 120 kunga to'lgandan keyin farzand hisoblanadi, a'zolari zohir bo'lgan bo'ladi. Bunday farzand tushib qolsa yoki tug'ilib o'lsa, undan keyin keladigan ajralmalar nifos hisoblanadi. Nifos paytida ro'za tutilmaydi. Qachonki nifosdan poklanilsa,
Ana undan keyin roza tutsa bo'ladi. Nifosdan tugash hammada har xil. Kimnikidir 40 kungacha davom etish mumkin, ba'zilariniki bir lahzada tugashi ham mumkin. Allohu a'lam. Assalomu alaykum. Yosh bolalarim bor, ro'zg'or ishlari ham bor. Shuning uchun kechga borib charchab qolaman. Alhamdulillah, roza tutyapman, lekin taroveh namozini o'qiy olmayapman. Gunohkor bo'lamanmi? 7-chi javob. Taroveh namozini imkon qadar o'qishga harakat qilish kerak, chunki u sunnati muakkada, yilda bir marta keladi, fazilatidan bahraman bo'lib qolish lozim. Charchab qolayotgan bo'lsa, imkon qadar boshqa ishlarni kamaytirib, boshqalardan yordam so'rab, hech bo'lmasa o'tirgan holatda bo'lsa ham o'qishga harakat qilish kerak. Hech bo'lmasa bir martada 20 rakatni o'qishga qudrati yetmasa, bo'lib-bo'lib ham o'qishga harakat qilish lozim. Agar tark qilinsa, sunnati muakkadani qilmay tark qilingan bo'ladi. Assalomu alaykum. Doimiy qabziyatdan qiynalib, klizma qilib yuradigan odam roza vaqtida klizma qilsa bo'ladimi? Agar kechgacha kutsa, ozorlanib qoladigan bo'lsa. 8-chi javob. Klizma rozani ochadi. O'shaning uchun klizma qiladigan paytni og'iz ochilgan paytdan keyin to tong otgungacha bo'lgan paytga to'g'irlash kerak. Ya'ni og'iz ochiq paytga, iftordan sahargacha bo'lgan muddat orasida klizma qilib olish kerak. Lekin rozador odam klizma qiladigan bo'lsa, bu rozasini ochadi. Assalomu alaykum. Rozaga uxlab qolibman. Uyg'onsam 5:30 ekan. Bir hoplam suv ichib niyat qildim. Qanday yo'l tutishim kerak edi? Endi og'zim ochiqmi? Dugonam suv hoplamay niyat qilish kerak edi, deyaptilar. Dugonangiz to'g'ri aytibdilar. Og'iz yopadigan payt bo'lgandan keyin bir hoplam suv ichilmaydi, hech narsa tanovul qilmaydi. Siz ichib qo'ygansiz, o'shaning uchun boshqa kun, bir kun buni o'rniga roza tutib berasiz. Assalomu alaykum. Zakot masalasida murojaat qilmoqchiman. Jami mashina olish uchun 47 million jamg'armamiz bor edi. Undan yarmini qarz so'raganga berib turgandik. 3 kunga deb olgan edi, lekin oy ham o'tyapti, bergani yo'q. Endi uning zakoti qanday bo'ladi? Agar zakot berish lozim bo'lsa, zakotni qizimizning kontrakt puliga bersak ham bo'ladimi? To'g'rirog'i, asli jamg'arma o'g'limniki, opasining kontraktiga bersa bo'ladimi? 10-chi javob. Bu yerda bir qancha savollar to'planib ketibdi. Biz savollarni imkon qadar bittadan berishni iltimos qilardik. Birinchi o'rinda bu jamg'armaga 1 yil o'tganmi? Ya'ni jamg'arma hisobga yetgandan keyin 1 yil o'tganmi, o'tmaganmi unga e'tibor beriladi. Agar 1 yil o'tgan bo'lsa, undan zakot chiqarish kerak. Endi uni yarmini qarzga so'ragan bo'lsa, qarzni holatiga ham qaraladi. Qarz qaytarilishidan umid katta bo'ladigan bo'lsa, albatta zakotda chiqariladi. Umid umuman yo'q bo'lsa, undan zakot chiqarilmaydi. Savoldan ko'rinib turibdi, kutilyapti qarzni qaytarilishi, demak undan chiqarish kerak. Endi yana bir boshqa masala chiqyapti. Bu jamg'arma aslida o'g'lingizniki ekan. Xo'p, bu yerda ham tafsiloti bor. O'g'lingizniki bo'ladigan bo'lsa, opasiga beradimi, yo'qmi? Agar opa o'g'ilni tasarrufida bo'ladigan bo'lsa, opa ukasini tasarrufida bo'ladigan bo'lsa, odatda opasiga nafaqa qilib yuradigan bo'lsa, unda buni to'lov qilmaydi. Chunki kontrakt bu nafaqa to'lash ma'nosida. Nafaqasini to'lab turgan kishilarga nisbatan zakot berilmaydi. Lekin opa turmushga chiqib ketib, boshqa bo'lib ketgan bo'lsa, odatda uka uni nafaqasini qilmayotgan bo'lsa, bu zakotni to'lab berishi, ya'niki kontrakt uchun to'lab berishi joiz. Vallohu a'lam.